Ailevi taraqqiyot sari. Hayajonli daqiqalar. 505 694. 505 694. Qoya lekin gap bo'lishi mumkin emas. 8-bar bayram bo'lyaptimi? Bu 14-yanvar yaqin bo'lsa, erkaklarga shosha chiqmayapti. Demak, ismlarni e'tirof etamiz. Madumarova Maharamxon Gaparovna, ularga albatta qo'ng'iroq qilib, jonli tarzda bog'lanishga harakat qilib ko'ramiz. Ular ham hozir hayajonda bo'lsalar kerak, menimcha. Hozir buni guvohi bo'lamiz va ular bilan bog'lanmoqdamiz. Madumarova Maharamxon Gaparovna, telefonni. Mana men mana shu imkon do'konidan nevaralarimga ikkita vala sapti oldim. O'shalarning baxtimi, ikkita vala sapti menga mashina, ya'ni Nexia 3 bo'lib qaytyapti. Mana imkon savdo markazidan mana 6-chi Rishon tumanidan 6-chi mashinaning egasiga topshiramiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Yana shunaqa. Yutuqlar, mag'lubiyatlar.